Qani oyi, bir duo qiling, men ketdim. Oy, qayoqqa shoshasan bolam? Kel birpas o'tirgin. Ish ko'pda oyi, duo qiling, tezroq duo qiling, ketdim men. Kel bolam, ozgina o'tirgin. Gapim bor senga. Hali benzin olishim kerak, ishga borishim kerak, nashriyotga ham o'tishim kerak edi. Nima gap bor edi, oyijon? Kel bir esdalikka suratga tushib qo'yaylik. Suratga? Nimaga oyi? Bolam, men yaqinda o'laman. Nima? O'laman? Oyima, oyima. Hazilingiz bor bo'lsin, a. Qo'ying, oyi. Mayli, men kelaman. Kechalari uyg'onib ketaman. O'ylayman, sen nomard, sen ahmoq. Nimaga? Nimaga o'shanda kulding? Suratga tushishga vaqting yo'qmidi? Kerak bo'lsa topasan-ku. Kitob uchun, jurnal uchun, ish ustida, bog'da, ko'chada. Nima? Nima sen kino yulduzmisan? Jahon shumul shaxsmisan yo? Ana, bir dasta surating yotibdi. Har xil, har yerda tushgansan. Faqat onang bilan tushgan surating yo'q.